Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xavfsiz kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumani Islomobodda joylashgan 8 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Yangi mahalla. Binoning umumiy kvadraturasi 800 kvadrat metr. 4 ta uyundan iborat: podvol, 1-chi va 2-chi qavat. Uyning eng tepa qismi mansardli qilingan. Bu mana darvozaxona. To'rtta mashina sig'adiganlik joyi bor. Sakkiz sotuv hovlidan ikki sotkasiga imorat tushgan va olti sotuv hovli qolgan. Hovlini ko'rinishi, hovlida besedka, sharshara, basen va zelenoy zonaga ajratilgan joyi bor. Basenning razmeri uzunasiga 10 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Bu joyda naves tegida tapchan uchun mo'ljallangan joy. Hol tarafdan imorat ko'rinishi juda ham chiroyli tushgan, klassik stilida. Bu joyda besedka. Va sharshara. Shu sharsharadan suv tushib, besedkaning tagida aylanadi. Yani yozgi paytlarda salqingina o'tiriladi. Bu joyda yozgi kuxna. Va yana bitta kichikroq xona bor, hovlini eteğe tushgan, u joyda basenni nasosi, filtri o'rnatilgan. Mana shu joyni ham ko'rsatib ketaman. Hop, bu joyda alohida sanuzel va yuvish xonasi. Hol tarafi fasad qismiga mana shunaqa chiroyli rasmda tushirilgan xudojniklar tarafidan. Va bu joyda stol stulga mo'ljallangan joy. Endi uy ichiga kiramiz. Aytayotganimdek 4 ta uyundan iborat. Birinchi qavatdan boshlaymiz. Bu joyda kirishimiz bilan kattagina xol. Chap tarafda oshxona joylashgan. Kuxna stoli. Va bu joyda ikkita xona. Planirovka bo'yicha ikkalasi ham zal. Endi birinchi qavatda yotoqxona kerak bo'ladigan bo'lsa, shu joyini yopib bitta spalnik o'rnatib qilsa ham bo'ladi shu xonani. Demak, bu mana paradniy vход, kirib kelish va ikkita xona. Bu xonani razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Garderob uchun mo'ljallangan xona. Demak, birinchi qavatda ikkita xona, bitta xol, oshxona va yuvinish xonasi bo'ldi.
Endi uyi ikinci kabat iki kotarlanamız. Uyi ikinci kabatı da tortta yatakhanı joylaşken. Xonalar joylaş tartibi. Yani iki de xona şu joyda. Ve ikitesi çap tarafta joylaşken. Ve ortada hol. En çekerdiği yatakhanadan başlayımız. Her bir de yatakhananın içinde alakta uzun yumuş khanası var. Ve hemen khanalığı çillerini sistemine oynatılıyor. Şu khananın içinde cöyleşken yumuş khanası. Ve şu kona roparası da cöyleşken yani bitti. Yota kona. Hama kona lege tüplü pol taşarken şu sistemi orkali regüler öfke kılınadı. Ve chiller sistemasi bu regulator orqali gradusini, ya'ni havo haroratini regulirovka qilib tursa bo'ladi. Domofon kameralari o'rnatilgan. Bu joyda ikkinchi qavatdagi uchinchi yotoqxona. Yuvinish xonasi. Ve ikinci kalatdagi to'rtinchi yotoqxonada ko'rinish. Mana e'tibor beringlar, har bitta xonaga shunaqa regulyatorlar o'rnatilgan. Xonani havo haroratini o'zingizga ma'qul kelganini belgilab, shu xonani sovutib yoki isitib beradigan moslama. Endi uyi eng tepa qismiga ko'tarilamiz, mansarda qismi. Yaxli bitta xonada iborat. Bu joyda Damashni kinoteatrga mo'ljallangan joy. Bilardi shu. Mo'ljallangan bu joyi. Kabinani ham o'ziga xos dizayn asosida qilingan. Va bir burchakda barnes stolki. Imoratni umumiy kvadratura 800 kvadrat bo'lganiga juda ham katta kvadratura. Mana shunaqa napolni atapitelniy sistemalar o'rnatilgan juda ham baquvvat, kuchlisi Firoli firmasiga tegishli. Mana bu joyda nasoslar va katta sig'imga ega bo'ladi.
Mansarda kısmı için alohida oshxona. İmoratni bu qismiga ko'tarilganda dam olish joyi mana ko'rib turganingizdek qulay bo'lishligi uchun shu xonani oshxona qilib foydalanishga mo'ljallangan. Yuvinish xonasi. Va bu xonani yotoqxona sifatida foydalansa ham bo'ladigan joy. Demek bu imoratni mansarda qismi bo'ldi. Endi uyi podval qismiga tushamiz. Uyi tegi butunli podval, kattagina 200 kvadrat metr. Bir nechta xonadan iborat. Joylarni ham ko'rsatib o'tamiz. Uyi podval qismi 3ta qismga bo'lingan. Demak, bu joyda kuxna. Uyi podval qismi uchun. Bu joyda sanuzel. Zinani kladovka qilib foydalanishadi. Bu joyda bitta xona. Razmeri 7x4. Va uyga hovli tarafiga chiqish uchun eshik bor. Pajarni vyxod. Va shu joydan chiqamiz. Demak, bu joyimiz Yunusobod tumanida joylashgan Islomobod yangi mahallada 8 sot maydonga ega bo'lgan uy joy binoni umumiy kvadraturasi 800 kvadrat metr, 4 ta uyvindan iborat. Hol tarafdan ham bir marta ko'rsataman. Bu uyga qiziqarganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.